Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz Asakadagi tunakafon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Bu joyimizga oq rangimizdan, мокрый rangimizdan и tilla ranglardan aralashgan MD fasonda tunakadagi varianti bo'lgan. Juda go'zal holatda bo'lgan. Bu joyimiz uzunligi 9 980 ga 320 joyimiz. Bu joyimiz endi devor stoykan chekasi bo'lganligini evaziga shunaqa holatda bo'lgan. Narigi tomonimiz 320 ga 320 ga 9 1240 joyimiz. Uzunasiga ayvonimiz. Ikkita oyna rombi bu tomonga, bu tomonga bitta oyna rombi qo'yib berganmiz. Buni shapka qismi ham bor, hozir ko'rsatib o'taman video davomida. Общий hisobda 200 kvadratga hisobimiz chiqqan, bu joyga 200 kvadrat ketgan. 18 metr turba. Tarnoyimiz 18 metr tarno, turbamiz 10 metr qo'yilgan. Bunaqa turbamizdan faqat bir tomoniga tushirib bering deganimiz sababiga bitta bu yerga, narigi tomonga yana bitta qo'yilgan. 10 metr ketgan общий hisobda. Ichkari tomonimizga karniz qo'yilgan. Tashqari shapkamizga novoli bo'lgan, shapkani ham ko'rsatib o'taman. Общий hisobda 200 kvadrat, to'liq 200 kvadrati yarim kvadrat bo'lgan bu joyimiz. Hammasi bo'lib 28 million 300 ming so'mga bitgan объем imiz shu. Bu tomonimiz shapka qismi novo qilingan. Bunaqa tashqariga bo'rtib chiqadigan novoyimiz и ko'ripimiz chiroyli holatda bo'lgan. Bu joyga birinchi rim stoyka qo'yilib, keyin regel qo'yilgan ekan. Agarda shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar, rim stoyka quyilsa, keyinchalik regeldan oldin shuni ustiga regel qo'yatib turib, fermani qo'yatib turib, bu stoykaga bir 6-8 santimetrlik pona qo'yib ketsanglar, ozgina ko'tarib regelni, fermani. Ana shunda go'zal bo'ladi. Ko'ribni ham qo'yishga qiynalmaymiz. Endi buni kesilgan 2-3 santimetr kesildi bu joyidan. Shunaqa holat. Tunakafon xizmatlari bo'lsa, vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha beryapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.